Aktrisa Durdona Qurbonova o'z tanishi bilan kelisha olmay, uni Malibu avtomobilining oynasini sindirdi. Aziz yurtdoshlar. Musofir ahli, yaxshimisizlar? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Men sizlarga bir iltimos bilan murojaat qilyapman. 6-7 oydan beri mazam yo'q, yotuvdim. Kechadan beri mazam bo'lmayapti. Banisadaman. Ko'ringani keluvdim. Pulim yo'q. Agar kimda kimda imkoni bo'lsa, iltimos yordam qilinglar. Hozir shu miyada qon quyilishi bor deyapti ham. Hech kim yaxshi ishlamayotgan. Stressni yotish kerak deyapti. Iltimos duoda bo'linglar. Mana doktor qog'ozlarim. Hozir ko'pchagi uchrashishimda aytdi. Lekin menda unaqa mablag' yo'q. Iltimos qo'linglardan kelgancha yordam qilinglar. 2 yosh farzandim bor. Shu tezroq sog'ayib, ishlarda oldiga borishim kerak. Iltimos sizlardan. Sirdaryo viloyatida bugun erta tongdan hamma daraxtlarni yoppasiga kesib ketishibdi. Bunga sabab do'kon qurar emishlar. Ekologiya mas'ullari qayerga qarayapti? Hokim buva shu yerdamisiz demoqda ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Bu qachon va qayerda bo'lgani noma'lum, lekin ayol aftidan aeroportga kech qolgan ko'rinadi. Yo'q, yo'q, yo'q. AQSh prezidenti Jozef Bayden prezident Shavkat Mirzioyevni Navruz bilan tabrikladi. Maktubda davlatimiz rahbari va O'zbekiston xalqiga eng ezgu tilaklar izhor etilgan. Afg'onistonda tinchlik jarayonini qo'llab-quvvatlash borasidagi birgalikdagi ishlar qayd etilib, Bayden administratsiyasi kengi yillarda O'zbekistonda erishilgan muvaffaqiyatlarni davom ettirish uchun hamkorlik qilishga tayyorligini bildirgan. O'zbekistonda 15-martdan aeroport, temir yo'l vokzali va chegara punktida koronavirus infeksiyasiga antigen ekspress test olish tartibi bekor qilinadi. O'zbekistonga tashrif buyuruvchi barcha shaxslardan o'z hisobidan aeroport, temir yo'l vokzali yoki chegara punkti hududida koronavirus infeksiyasiga antigen ekspress test olish tartibi 2021-yilning 15-martidan boshlab bekor qilinadi. Qayd etilishicha Respublika maxsus komissiyasining 2021-yil 13-martdagi navbatdagi yig'ilishida O'zbekistonda koronavirus infeksiyasiga qarshi kurash bo'yicha olib borilayotgan ishlarni muvofiqlashtirish, xorijiy va qo'shni mamlakatlarda koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq epidemiologik vaziyatning biroz bo'lsa-da barqarorlashganini inobatga olgan holda O'zbekistonga tashrif buyuruvchilarga yengillik yaratish va turizm salohiyatidan kengroq foydalanish bo'yicha bir qator masalalar muhokama qilingan. Shu munosabat bilan Respublika maxsus komissiyasining qaroriga asosan O'zbekistonga havo, temir yo'l transporti va chegara punktlari orqali tashrif buyurgan barcha shaxslardan o'z hisobidan aeroport, temir yo'l vokzali yoxud chegara punkti hududida koronavirus infeksiyasiga antigen ekspress test olish tartibi 2021-yilning 15-martidan boshlab bekor qilinadi. Endilikda yangi tartib bo'yicha havo va temir yo'l qatnovlari orqali tashrif buyurayotgan shaxslar O'zbekistonga kelish uchun havo yoki
temir yo'l qatnoviga ro'yxatdan o'tishdan oldin so'nggi 72 soatdan ko'p bo'lmagan muddatda koronavirus infeksiyasiga faqat test orqali tekshirilib, manfiy ko'rsatkichga ega deb topilgan ma'lumotnomani taqdim etishi talab etiladi. Avtoyo'l chegara o'tkazish punktlari orqali O'zbekistonga kirib kelayotgan shaxslar tomonidan so'nggi 72 soatdan ko'p bo'lmagan muddatda koronavirus infeksiyasiga test orqali tekshirilib, manfiy ko'rsatkichga ega deb topilgan ma'lumotnomani taqdim etilganda yoki test natijasi bo'lmagan hollarda chegara o'tkazish punktlarida faoliyat yuritadigan maxsus klinika yoki laboratoriyalarda koronavirus infeksiyasi antigenini ekspress test tekshiruv orqali manfiy natija qayd etilgan taqdirda O'zbekiston hududiga kiritiladi. Bunda koronavirus infeksiyasiga test tekshiruvlar natijasi ingliz yoki rus tillarida bo'lishi talab etilgan. Shu bilan birga mutasaddi tashkilotlarga chet elda sifatli hamda ishonchli koronavirus infeksiyasiga tekshiruvlarni o'tkazuvchi laboratoriyalar, ya'ni O'zbekistonda tan olinadigan laboratoriyalar ro'yxati shakllantirilishi va e'lon qilish bo'yicha topshiriq berilgan. Mas'ul vazirlik va idoralarga O'zbekiston hududida koronavirus bilan bog'liq mamlakatga kirish bo'yicha cheklovlar bekor qilingan, ya'ni avia va temir yo'l qatnovlari tashkil etilayotgan to'g'risida o'z rasmiy veb sahifalarida hamda O'zbekistonning xorijdagi diplomatik vakolatxonalari orqali xorijiy hamkorlar, investorlar va tur operatorlarga ma'lum qilish bo'yicha topshiriqlar berilgan. O'qituvchi, shifokor va hamshiralar uchun 4 yillik avtokredit joriy etiladi. O'qituvchi va murabbiylar, shifokor va hamshiralar uchun 4 yillik avtokredit joriy etiladi. Bu haqda Ipoteka bank matbuot xizmati ma'lum qildi. Qayd etilishicha, o'qituvchi va murabbiylar, shifokor va hamshiralarni moliyaviy qo'llab-quvvatlash maqsadida taqdim etilayotgan fidokor avtokrediti bo'yicha o'zgarishlar kiritilmoqda. Oliy va o'rta maxsus ta'lim, xalq ta'limi, maktabgacha ta'lim va sog'liqni saqlash vazirliklari tizimidagi muassasalar xodimlari 15 martdan boshlab fidokor avtokrediti muddati 48 oygacha yillik ustama haqqi 22% boshlang'ich badali 30% sharti bilan taqdim etiladi. Fuqarolarga pensiya tayinlash jarayoni soddalashtiriladi. Prezidentimizning fuqarolarga davlat pensiyasini tayinlash jarayonini soddalashtirish hamda pensiya va nafaqalarni fuqarolarga yetkazish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror loyihasi e'lon qilindi. Qaror loyihasi mamlakatda pensionerlarni davlat tomonidan ijtimoiy qo'llab-quvvatlashni yanada kuchaytirish, keksa yoshdagi fuqarolarga har tomonlama g'amxo'rlik qilish, shuningdek fuqarolar davlat pensiya ta'minoti tizimini takomillashtirish va sohada mavjud muammolarni bartaraf etish va fuqarolarga pensiyalarni tayinlash uchun faqat pasport bilan murojaat qilishi kifoya bo'ladigan tizimni yaratishni ta'minlash maqsadida Moliya vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan. Hujjat loyihasida fuqarolarga davlat pensiyalarini hisoblash uchun zarur ma'lumotlar elektron bazasini shakllantirish, hujjatlar yig'ish jarayonini kompleks rivojlantirish orqali fuqarolar ovoragarchiliklarini bartaraf etish, pensiya va nafaqalar to'lash tizimi samaradorligini oshirish va mazkur yo'nalishda sog'lom raqobat muhiti va zamonaviy standartlarni joriy etish nazarda tutilgan. Hujjat loyihasi ishlab chiqishdan ko'zlangan maqsad fuqarolarga davlat pensiyalarini tayinlash va to'lashning avtomatlashtirilgan tizimini bosqichma-bosqich joriy etish, pensiyalarni tayinlash uchun faqat pasport bilan murojaat qilish kifoya bo'ladigan tizimni yaratish, davlat pensiya ta'minoti borasida ko'rsatilayotgan xizmatlar sifatini zamon talablariga muvofiqlashtirishdan iborat. Qaror loyihasiga muvofiq quyidagi natijalarga erishiladi. Pensiyalar hisoblash fuqarolarning yagona mehnat milliy tizimi idoralar aro dasturiy apparat kompleksiga kiritilgan mehnat staji, oliy o'quv yurtlaridagi kunduzgi ta'lim va harbiy xizmat davri to'g'risidagi elektron ma'lumotlari asosida amalga oshiriladi. Pensiya jamg'armasi tomonidan moliyalashtiriladigan pensiyalar, ijtimoiy nafaqalar, kompensatsiyalar va boshqa to'lovlarni to'lash Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahri bo'yicha har 3 yilda o'tkaziladigan tender asosida tanlangan tijorat banki tomonidan amalga oshiriladi. Pensiya va nafaqalar yetkazilgani uchun xizmat haqini to'lash uchun fuqarolar har oylik pensiya va nafaqa miqdoriga qo'shimcha 1% ustama joriy qilinadi hamda to'lovlarni naqd pulsiz shaklda olish yoki arzonroq xizmatdan foydalanish hisobiga iqtisod qilingan mablag' pensiya va nafaqa oluvchi ixtiyorida qoldiriladi. Pensiya va nafaqa oluvchilarga O'zbekiston hududida shaxsini tasdiqlaydigan egasi shaxsiy biografik ma'lumotlari qayd etilgan elektron tashuvchi qurilmaga ega bo'lgan bank kartasi sifatida foydalanish imkoniyati mavjud maxsus pensiya kartasi joriy etiladi. Davlat pensiya ta'minoti borasida ko'rsatilayotgan xizmatlar sifatini zamon talablariga muvofiqlashtirish maqsadida pensiya jamg'armasi tashkiliy tuzilmasi qaytadan tanqidiy ko'rib chiqiladi. Pensiya jamg'armasi vaqtincha bo'sh mablag'larni tijorat banklari depozitlariga
ishlarga joylashtirishdan olingan daromadning 20% pensiya jamg'armasi xodimlarini ijtimoiy rivojlantirish va moddiy rag'batlantirish jamg'armasiga yo'naltiriladi. Har bir hududda bittadan pensiya jamg'armasi mavjud binolar negizida namunali pensiya jamg'armasi bo'limi tashkil etiladi. Ushbu qaror qabul qilinishi bilan 2021-yilda qo'shimcha mablag' talab etilmaydi va 2022-yildan keyin davlat byudjeti va pensiya jamg'armasidan o'rtacha 180 milliard so'm qo'shimcha mablag' talab etilishi aytiladi.